Olamdan o'tib ketganimizdan keyin ham savob amal daftarimizga doim yozilib turishini xohlasak, farzandimizni solih qilishimiz kerak ekan. Chunki payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam: "Iza matal inson inqata anhu amaluhu" dedilar. Inson olamdan o'tgandan keyin uni amal daftari berkiladi, tamom, to'xtaydi. Olamdan o'tdik, endi yozilmaydi hech narsa. Magaram uch kishi bor, olamdan o'tib ketgandan keyin ham savob daftariga yozilib turaveradi. Qarang imkoniyatni. Ana taroziga qo'yganda og'ir kelish. Birinchisi sadaqai joriya qilgan, oqib turuvchi sadaqa qilgan, masjid, madrasa qurgan, maktab qurgan, ko'prik qurgan, suv chiqargan, yo'l qilgan, ya'ni ko'pchilik foydalanadigan narsani qilib qo'ygan. Olloh uchun qilgan, riyo uchun emas. Olloh uchun qildi mana shu narsani. Bir binoni qursa, unga o'zi borib xo'jayinchilik qilolmaydi, uni beradi, tamom, ishi bo'lmaydi. Qurdimi Olloh uchun, uni ko'pchilikka berdimi, ko'pchilikni mulki. Ana o'sha foydalanib tursa, u odamga savob yozilaveradi. Yoki bo'lmasa o'zidan bir ilm qoldirsa, ya'ni bir ilm qoldirsa-yu, odamlar o'shundan foydalansa, kitob qoldirib ketsa, shogirdlar qoldirib ketsa, shu silsila davom etsa, kitoblari o'qilib turar ekan, shogirdlar silsilasi davom etib turar ekan, u odamga savob yoziladi. Biz nima qilamiz ekan unda? Sadaqai joriya qilolmayapmiz, kitob yozolmayapmiz, olamdan o'tdik, to'xtarkanda bizniki. Ammo uchinchisi ham bor ekan, azizlar: valadun solihun yad'u lahu. Agar sadaqai joriya ham qilmasa, kitob ham tashlab ketmasa, solih farzand qoldirsinki, uni orqasidan duo qilib tursin, dedilar. Sizni, bizni duoyimiz bilan ota onamizni daftariga savob yozilib turaverar ekan, azizlar. Demak, biz bugun farzandimizga berayotgan ahamiyatimiz shunday bo'lsinki, olamdan o'tganimizdan keyin u bizni daftarimizga savob yozib tursin. Shuning uchun farzandlar bizni kelajagimiz deyapmiz. Inshaalloh ham dunyoda, ham oxiratda saodatli bo'ladi.